Zor TV телеканалы хамда Өзбекстан Республикасы Мәдәният вазирлыгы тәкъдим итәдә. Hammasi yaxshi-yu, lekin nimadir kamdik. Kelinglar, marhamat, o'tiringlar. Nima qildik o'zi? Boshlaymizmi? Juda ko'pchilik kutyapti, lekin tanlovni tezroq boshlashimiz kerak. To'ppa-to'g'ri. Ozodbek Ahmadovich, talablar o'zgarmaganmi? Birinchi galda musiqiy bilimi bo'lish shart. Ishtirokchilar yoshi 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lish kerak. Casting sanasi-chi? 1 fevraldan 3 fevralgacha. Kechirasiz Ozodbek Ahmadovich, casting Zo'r TV'da bo'ladimi? Albatta, boshqa qayerda bo'lishi mumkin. Castingni e'lon qilavering, faqat kitob o'qiganlar kelsin. Kim? Birinchi. Alo. Assalomu alaykum. Yo'q, kechirasiz. Buni umuman iloji yo'q. Artist, siz kutgan imkoniyatlar kalida.